Я шоколадный заяц, я ласковый мерзавец, я сладкий на все сто. Ishonaman, turli turli harakat qilinglar, hammanglarga omad. Kechirasiz, Komila Tohirovna. Men bu ishxonada boshqa ishlamoqchi emasman. Voy, nimaga taklif? Sabab? 200 ta ayol kishini ichida bitta erkak kishi bo'lib ishlayapman men. Nima qilibdi? Hey, sizlarni xarakteringlar menga o'tib qolyapti. Men нормальный мужик man, нормальный erkakman. Oilam bor, bolalarim bor, choyxonaman, choyxona yuraman men. Mana bu poza nimaga kerak menga hozir? Mo'min, agar mani desangiz, ishda qolasiz. E, Ra'no opa, qo'ysangizchi, yaqinda nevarali bo'lgan odamsiz. Shunda muammo Ra'nodami? Muammo manda. Mo'minjon, o'zingiz bosing. Ko'p savol berib charchatib qo'ymanglar. E, Saodat opa, qo'ying, ey. Men hammanglarni opamdek ko'raman. Lekin sizlar meni ukadek ko'rmayapsizlar. Xo'p, sizga nima xalaqit beryapti, Mo'min? Mana oddiy misol. Hojatxona nima bitta? Nimaga J faqat? M qani? Voy, biz uyalayotganimiz yo'q-ku, Mo'min. E, uyaling, ey Laylo opa. Uyaling. Men uyalaman-u. Mana misol uchun oldinlar deb erkakka o'xshab kuladi. Ana bu choyxonada deb kulaveraman. Voy, qo'lingiz, Mo'minjon. Mana misol uchun oldinlar mana bunaqa o'tirardim. Yaxshimisanlar, charchamayapsanlarmi deb. Hozir mana bunaqa o'tiribman. Menga nima keragi bor uni? Ha? Bo'ldi, uzru. Ketaman men. Voy, gapni puli-chi? Ha, gap pulni olib ketaman lekin. Между прочим, ishxonada bitta siz erkak emassiz. Mana Asqar ham bor-ku. Voy, tinchlikmi? Ketyapsanmi, Mo'min? Ba-da bum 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 boy boy.